Faqat 5 kun, 12-16 iyun kunlari 50 gacha katta chegirmalarni o'tkazib yubormang. Alif Jumani eshitdinglarmi? Juda katta aksiya boshlanmoqda. 50 mingtadan ko'p texnikalar, bu yozgi eng katta chegirmalar. Qayerda deysizmi? Barcha viloyatlarda va albatta Ideya do'konlarida faqat 5 kun, 12-16 iyun kunlari 50 gacha katta chegirmalarni o'tkazib yubormang. Sizga yaqin filialni bilish uchun kommentga shahringizni yozing yoki mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Kunlar isib ketdi. Alif Jumada konditsionerlar narxi tushib ketdi. 50% chegirmada juda kuchli inverter 12 Arctic inverter konditsioneri 199 500 so'mdan. 50% chegirmada 12 Premier inverter 274 500 so'mdan oyiga. 12, 18, 24 taliklari ham brend aksiyada. 18liklar ham 50% chegirmada bor. Boshlang'ich to'lovsiz va kafillarsiz televizorlar ham bo'ladi. 32 Artel Smart TV 50% chegirmada 99 500 so'mdan. 32 Premier Smart TV esa 50% chegirmada 99 500 so'mdan. Bu hali hammasi emas. 43, 55, 65, 75 talik televizorlar ham katta chegirmaga tushgan. Misol uchun, 55 Smart TV Premier 40% chegirmada 263 400 so'mdan. Bu boshlanishi. Yuring. 50% chegirmada hamma kelib bemalol olishi mumkin bo'lgan katta ikki kamerali Artel sovutgichi atigi 164 500 so'mdan oyiga. Kattasi ham 50% chegirmada Premier 339 500 so'mdan. Hammasi videoga sig'maydi. 20 dan ortiq modellar 50% chegirmada, barcha sovutgichlar aksiyaga tushgan. Shoshilinglar. Barcha brenddagi smartfonlar chegirmada va soni juda ko'p. 50% chegirmada Honor X7D smartfoni 129 500 so'mdan. 50% chegirmada Oppo A5X smartfoni 99 500 so'mdan. 50% chegirmada Honor Pad X7 Wi-Fi 109 500 so'mdan. 50% chegirmada bolalar plansheti Kids Tablet 7 inch minus atigi 34 500 so'mdan. Samsung, Honor, iPhone'lar ham aksiyada. 40% chegirmada iPhone 13 yangi ochilmagani 419 400 so'mdan. 40% chegirmada hamma kutgan iPhone 14 yangi ochilmagani 479 400 so'mdan. Barcha noutbuklar, printerlar, aksessuarlar ham aksiyaga tushgan. Alif Jumada olmasangiz bo'lmaydi. 50% chegirmada 6 kilogrammlik Loretto avtomat kir yuvish mashinasi 199 500 so'mdan. Samsung kerakmi? U ham 50% chegirmada, 6 kilogrammlik oq Samsung 199 500 so'mdan. LG ham chegirmada, 6 kilogrammlik LG 40% chegirmada 239 400 so'mdan. 50% chegirmada yarim avtomat 7 kilogrammlik Premier atigi 61 875 ming so'mdan va barcha kir yuvish mashinalari chegirmada. Oshxonangiz uchun 50% chegirmada Shivaki gaz plitasi va Cleo gaz plitalari, ular ham 119 500 so'mdan. Barcha gaz plitalar, вытяжка lar, mebelga o'rnatilgan duxovkalar ham aksiyaga tushgan. Alif Jumada Goodwill микроволновка si 50% chegirmada atigi 44 500 so'mdan. Mini pechlar, Kuller ham 50% chegirmada, Lamo 124 500 so'mdan. Changyutgichlar Samsung, LG, Karcher do'kondagi hammasi aksiyada. Alif Juma narxlari zo'r bo'lsa, ushbu videoga like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Qarindosh va do'stlaringizni olib, bemalol kelavering. Texnikalar soni ko'p, nasib qilsa hammaga yetadi. Qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xullas, 12-16 iyun kunlari Alif Jumada nima olishni niyat qilgan bo'lsangiz, do'kondagi barcha texnikalar 50% gacha chegirmaga tushadi. Sizni Ideyaning O'zbekiston bo'ylab barcha do'konlarida kutib qolamiz.